Yana bitta sizlarga обзор cham. Mana shu чемоданчик shaklda qilingan. Buni hali ochib ko'rmadim. И mana buni задания si ham bor ekan. Hozir birgalikda ochamiz. Bismillah. Oho. Manga eng yoqqan tarafi, bilasizlarmi? Bu hayvonchalari ham emas. Mana bu yerda har xil hayvonchalar. Manga eng yoqqan tarafi mana shu kartochkasida qiziqib qoldim. Mana shu kartochkalari bor ekan. Mana. Ya'ni ikkita qurbaqa, oltita maymuncha nechi bo'ladi? Ya'ni bola buni yozib ko'rsata olishi kerak. Mana. E, oy, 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 oy. Uzr. Plyus bo'lsa, значит, nechta bo'lganini mana bu yoqqa yozib qo'yar ekan. E, yana buni bemalol o'chirsa